Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bugungi sotuvga chiqqan joyimiz, ko'rib turganlaringizdek, O'zbekiston hotel yanında bo'ladi. Bu yanimiz aeroporti bo'ladi. El Xorazmiy ko'cha bo'ladi bu yerimiz. Hurmatli yurtdoshlar, aeroport. Bu yanimiz esa Detski Banisa yetadigan yer. Bu yerimiz Detski Banisa. Bu yanımıza keladigan bo'lsa, hurmatli yurtdoshlar, vokzal taraf bo'ladi. Bu yerimiz El Xorazmiy ko'cha bo'ladi, hurmatli yurtdoshlar. Bu yanimiz vokzal taraf. Yine. Bu O'zbekiston hotel bo'ladi bu yerimiz. Yine. Shu yerimizda bir xonali Euro tayyor to'g'ri kirib yashaydigan joyimiz sotuvga chiqdi. Esa, hurmatli yurtdoshlar, joyimizni ichki qismi bilan tanishib chiqamiz. Ketdik esa, hurmatli yurtdoshlar. Hurmatli yurtdoshlar, birinchi qavatimiz ham yetib keldik. Ko'rib turganlaringizdek, shu xonadonimiz bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim deb xonadonimizga kiramiz. Girgan yerimiz, ko'rib turganlaringizdek, oyoq telarimiz kafel qilingan и birimiz oboydan chiqib turibdi. Tepamiz esa натяжной потолок, ajoyib bo'lib turibdi joyimizda. Umuman gap bo'lishi mumkin emas. Pishgan karishdan salingan bo'ladi domimiz. Zo'r места sini ham umuman gap yo'q. Narx ham ajoyib narxda, hurmatli yurtdoshlar. Bu yerimizda ine reestr bor. Joyimiz issiqqina bo'lib turibdi. Bu yerda gaz, suv, свет dan muammo yo'q. Joyimiz issiqqina bo'lib turibdi. Bu yerda avtomatlari qo'yilgan ekan yine. Esa bu yerimiz кухня miz, bu yerimiz zalimiz, bu yerimiz санузел imiz bo'ladi. Joyimizni bir yandan tanishtirib chiqamiz. Yine girish qismimiz. Joyimiz и baland ham tushgan. Hurmatli yurtdoshlar, bir narsaga e'tibor etinglar, baland tushgan joyimiz. Joyimizga gap bo'lishi mumkin emas. Bu yerimiz esa кухня miz bo'ladi. Кухня miz ham bir xonadon, keng, kichkina emas, keng tushgan, balandlik ham baland, hurmatli yurtdoshlar. Yine ajoyib bo'lib turibdi. Gazlari yonib turibdi. Hamma narsasi bilan sotiladi joyimiz. Yine кухня mebellari ham bor, gaz plitalari, вытяжка lari ishlab turibdi. Bu yerimizda esa двухконтурный котёл lari yine ya'ni turibdi. Ko'rib turganlaringizdek, joyimizda umuman gap bo'lishi mumkin emas. Akfa aynalari, akfa ayna ajoyib bo'lib turibdi joyimiz. Oyoq telarimiz kafel bo'ladi, hurmatli yurtdoshlar. Yine kafel qilingan ekan. Oyoq telarimiz ajoyib bo'lib kafel qilinib turibdi. Eshiklarimiz ham toza, yangi eshiklardan ajoyib bundan qo'yilgan. Bu yerimiz санузел imiz bo'ladi. Санузел imiz ham yine ko'rsatib o'tamiz. Oyoq telarimiz kafel и до потолок dan kafel qilingan. Натяжной потолок, Royal firmasining Aristoni qo'yilgan. Ajoyib bo'lib turibdi. Bu yerimizda раковина si, aynasi yine ajoyib bo'lib turibdi. Так, shunda bu yerimizga keladigan bo'lsak, bu yerimiz esa zalimiz bo'ladi. Zalimiz ham yine keng tushgan, qorong'iroq ekan. Yine ajoyib bo'lib turibdi. Oyoq telarimiz laminat pol bo'ladi, hurmatli yurtdoshlar. И oboydan chiqib turibdi ajoyib bo'lib. Tepamiz натяжной потолок bo'ladi. Akfa ayna и pardalar qo'yilib ajoyib bo'lib turibdi. Balandligi ham, hurmatli yurtdoshlar, baland bo'ladi joyimizning. Chiroyli bo'lib turibdi. Bir dona g'oli to'shab, kim boshlaringizga kelib to'g'ri yashab beraverasizlar. Kvartira qo'ysangizlar ham bo'ladi. Albatta 2,5 million, 3 milliondan kvartira o'tirgan ekan bu yerda yine. Joyimizda gap bo'lishi mumkin emas. Bir dona televizor qo'yasizlar, ajoyib bo'lib turibdi joyimiz. Yine. Hurmatli yurtdoshlar, joyimizning narxina keladigan bo'lsak, joyimizning narxi 279 million zudlik bilan sotiladi, hurmatli yurtdoshlar. Esa shunning joy bir xonali so'rab bilgan toza дом dan bir xonali so'rab bilgan tanish bilishlarga tashlab qo'yasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, hurmatli yurtdoshlar.